Sahobalar hayotidan lavhalar. Uqba ibn Amir Juhani. Uzoq vaqt orziqib kutilgan intizorlikdan so'ng nihoyat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Yasrib tepaliklariga yaqinlashib kelyaptilar. Mana Madinai Munavvarining ahli ko'cha qo'ylarda tomlar ustida rahmat payg'ambari va birodari Siddiqning tashrifidan boshlari osmonda tinmay takbir aytib qichqiryaptilar. Qizaloqlar qo'llarida doira, ko'zlarida bitmas tuganmas zavq va shavq bilan kuylayaptilar. Rasululloh to'lin oydek nur sochib chiqib keldi saniya tulvadodan. Shukr aytmoq lozim bizga har lahza, biron kimsa qo'l uzmasin duodan. Mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ulovlari asta-sekin izdihomni yorib bormoqda. Nidor ko'rish nasib etgan ko'zlarda sevinch porlaydi. Qalblar quvonch va sururga to'la. Uqba ibn Amir Juhaniyga Rasululloh alayhi salomni Madinaga kirib kelishlarini ko'rish uzotni kutib oluvchilar safida bo'lish baxti nasib etmadi. To'g'ri, u ham ko'p qatori Allohning elchisini uzoq vaqt shaharda turib, intiqlik bilan kutgan edi. Biroq bu vaqtda qo'y qo'zlari och qolib, ozib to'zib ketgan. Shunda yoppasiga nobud bo'lishdan cho'chib, uni vodiydagi yaylovga haydab ketgan edi. Madinani qamrab olgan quvonch shahar ichiga sig'may, tez fursatda atrof javondagi qishloqlarga ham tarqaldi. Xabar Uqbaning qulog'iga yetib borganda, u uzoqdagi dashtda qo'y boqib yurardi. So'zni Uqba ibn Amirga beraylik. Sarvari olam bilan uchrashuvni o'zi aytib bera qolsin. Uqba aytadi: Rasululloh Madinaga kelgan paytlarda men uzoq yaylovda qo'y boqib yurardim. Bu xabar qulog'imga yetgan zahoti hamma narsani tashladim-da, u zotning iqbollariga shoshildim. Yetib borganim zahoti: "Yo Rasululloh, men sizga bay'at beraymi?" dedim. "Janobimiz, siz kimsiz?" deb so'radilar. "Uqba ibn Amir Juhaniyman," deb javob berdim. "Siz hijrat bay'atini tanlaysizmi yo arabiylarnikinimi?" dedilar u zot. "Hijrat bay'atini," dedim va muhojirlar qaysi amallarni qilib, qaysilardan qaytishga so'z bergan bo'lsalar, men ham o'shalarga va'da berdim. Shu kecha Rasulullohning yonlarida qolib, ertalab yaylovga qaytdim. Biz uzoqdagi daldashlarda qo'y boqib yurgan 12 nafar musulmon cho'ponlar edik. Bir kuni birimiz: "Agar biz shu ahvolda Rasulullohning oldilariga bormasdan yuraversak, holimizga voy. Keling, har kuni galma-galdan Yasribga qatnaylik. Axir biz ham dinimizni chuqurroq o'rganaylik. Samodan tushayotgan vahiydan xabardor bo'laylik. U zotning oldiga ketgan odamning qo'yini birontamiz boqib turamiz," deb taklif kiritdi. Hamma yakdillik bilan rozi bo'ldi. "Mayli, siz navbatma-navbat Rasulullohning huzuriga borib kelavering. Qo'yingizga men qarab turaman," deb dashtda qolishni bo'ynimizga oldim. Chunki qo'ylarimni birovga tashlab ketishga sira ko'zim qo'ymasdi. Shunday qilib cho'pon birodarlarim qo'ylarni menga qoldirib, birma-bir Rasulullohning yonlariga qatnay boshladi. Kim qaytib kelsa, darrov oldiga borar, ko'rgan eshitganlarni so'rab surishtirar, shariatning yangi ahkomlarini o'rganardim. Ajabki, xabarni eshitganim sayin qalbimda Madinaga borish istagi kuchayardi. Bir kuni o'zimga dedim: "Sho'ring qursin. Mana shu na et, na yog' bitadigan qoqsuyak qo'ylaringni," deb Rasulullohning suhbatlaridan, o'zlarining og'izlaridan dinni o'rganish baxtidan mahrum bo'lyapsan. Keyin barcha ashqol-dashqollarini yig'ishtirib, bundan buyon Allohning elchisidan aslo ajralmaslikka ahd qilib Madinaga yo'l oldim. Uqba ibn Amir to'g'ri va qat'iy qarorni qabul qilayotib, bir necha yillardan so'ng ashobi kiromning eng ulug' olimi, qori-yu qurrolarning shayxi, muhim g'alabalarga erishadigan lashkarboshi, islomning adolatparvar valisi bo'lib yetishini mutlaqo o'ylamagan edi. Hamma qo'ylarni tashlab, Alloh va uning rasuli sari ketayotib, bir kun kelib, Ummud dunyo, ya'ni dunyoning onasi deb ataladigan Damashq fathida ilg'or qo'shin safida turishini, yangi zab etilgan shaharning Tumo nomli darvozasi yonidagi go'zal bog'dan uy joy uchun yerga ega bo'lishini xayoliga keltirganmikan? Vaqt o'tishi bilan yashil olam gavhari hisoblanmish Misr g'alabasida sarkardalardan biri sifatida ishtirok etishini va u yerda voliy bo'lib qolishini, muqaddam tog'i etagidagi odmigina hovlida joylashishini tasavvur ham qilmagan edi. Bularning bari g'ayb ishlardan bo'lib, ularni Alloh taolodan boshqa hech kim bila olmaydi. Uqba ibn Amir xuddi soyalaridek Rasululloh alayhi salomdan siriyam ajralmas. Ulovga minsalar, qayerga borishlardan qat'iy nazar jaloldorlik qilar, yayov yursalar orqalaridan ergashardi.
ko'pincha u zot uni orqalariga mingashtirib olganliklari uchun Rasulullohning radifa degan laqabni oldi. Ba'zan Sarvara olam yayov jilovini yetaklar, Uqba esa ulovda qolardi. Uqbaning so'zi Madinadagi qalin daraxtzorlar orasida Rasulullohning hajarlarini yetaklab borardim. Bir payt "Ey Uqba, kel sen minaqol" deb chaqirdilar. Men avvalga yo'q demoqchi bo'ldim, lekin e'tiroz bildirish Allohning elchisiga osiylikday tuyulib rozi bo'ldim. Biz o'rin almashdik. Men biroz yurgach yerga tushdim. Rasululloh, "Ey Uqba, men senga tengi yo'q ikkita surani o'rgataman" dedilar. Men, "Ha, albatta, yo Rasululloh" dedim shoshib. U kishi menga "Qul a'udhu bi robbil falaq va qul a'udhu bi robbin nas", ya'ni Falaq va Nas suralarini o'qitdilar. Anchadan keyin namoz o'qidik. Rasululloh imomlikka o'tib, boyagi suralarni zam qilib o'qidilar. Namozdan so'ng menga bu suralarni har safar uyquga yotishdan oldin ham, uyg'ongandan keyin ham albatta o'qigin deb tayinladilar. Men umrimning oxirigacha bu odatni kanda qilmadim, deb so'zini yakunlaydi Uqba. Uqba ibn Amr ko'proq ilm va jihodga katta ahamiyat berardi. Bu yo'lda bor kuch g'ayratini, mol-u dunyosini ayamay sarflardi. U ilm sohasida yuksak cho'qqilarni zabt etgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ilm chashmalaridan beqiyos bahra olgan, shuning barakotidan qori, muhaddis, faqih, meros ilmi bilimdoni, adib, shoir va notiq bo'lib yetishgan edi. Qolaversa, Qur'oni Karimni eng go'zal tilovat qiluvchilardan biri bo'ldi. Tun qorong'usida atrof muhit sukutga cho'mgach, Alloh taoloning kitobi uzra muk tushib, uni qiroat qilardi. Tevaragiga sahoba ikromlar to'planib, jon quloqlari bilan oyatlar tilovatini tinglashar, qalblari huzurlanib, ko'zlaridan duv-duv yosh tomardi. Bir kuni Umar ibn Xattob Uqbani chaqirib, Allohning kitobidan o'qib berishini so'radi. "Bosh ustiga, ey Amirul Mu'minin", dedi va u Alloh taoloning barchani barobar lol qoldiradigan mo'jizakor kitobidagi oyatlarni mayin ovoz bilan tilovat qila boshladi. Hassos qalb sohibi Xalifa Umar oyatlar ta'siridan uzoq vaqt yig'ladi. Azbaroy ko'z yoshlaridan soqoli xol bo'lib ketdi. Uqba keyingi avlodga o'z qo'li bilan ko'chirgan mushafni meros qoldirgan edi. Bu mushaf yaqin-yaqingacha Uqba ibn Amr nomi bilan ataladigan jomida saqlanib kelardi. Uning oxirida Uqba ibn Amr kitobot etdi degan yozuv bitilgan edi. Baxtga qarshi biz g'ofillar uni ko'pgina meroslarimiz qatori yo'qotib qo'ydik. Qo'ldan boy berdik. Endi jihodi haqida aytadigan bo'lsak, Uqba ibn Amr Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga Uhud va undan keyingi barcha g'azvatlarda ishtirok etdi. Yolg'iz shu xabarning o'zi uning bu sohada nechog'lik ulkan nasiba sohibi ekanini tushunib olishga kifoya qiladi. U fathda mislsiz qahramonliklar ko'rsatdi. Buning mukofotiga lashkarboshi Abu Bayda ibn al-Jarroh uni Umar ibn Xattobga g'alaba xushxabarini yetkazish uchun Madinaga yubordi. Uqba bu jumadan keyingi jumagacha 8 kechayu kunduz tinmay yo'l bosib, xalifaga buyuk fath bashoratini keltirdi. Bundan tashqari, Uqba Misr diyorini fath etgan qo'shin sarkardalaridan biri edi. O'sha xizmatlari uchun Amirul Mu'minin Muaviya ibn Abu Sufyon uni Misrga vali etib tayinladi. 3 yildan so'ng O'rta Yer dengizi sohildagi Rudus jazirasiga jo'nadi. Uqba ibn Amr Alloh yo'lida jang qilishni sevar. Shuning uchun u haqidagi hadislarni hammasini yodlab olgan edi va bu mavzudagi xabarlarni rivoyat etishda tengi yo'q edi. U kamondan o'q uzish mahoratini bekam u ko'st egallagan, mabodo dam olmoqchi bo'lsa, kamon otish bilan xordiq chiqarardi. Uqba ibn Amr Misrdagi uyida o'lim to'shagida yotganida o'g'illarini to'plab vasiyat qildi. "Bolalarim, men sizlarni 3 narsadan qaytaraman. Yaxshilab quloqingizga quyib oling. Rasulullohning hadislarini ishonchli bo'lmagan kishilardan qabul qilmang. Egningizda birgina yupun yaktak qolgan taqdirda ham aslo birovdan qarz so'ray ko'rmang. She'r yozishga berilib ketmang. Qur'oni Karim tadabburdan g'ofil qolasiz." Biroz o'tib vafot etgan bu ulug' sahobani muqaddam etagiga dafn qildilar. Uning qoldirgan buyumlarini tekshirib ko'rganlarida 70 dan ortiq kamon topdilar. Har birining yoniga sadoq to'la o'q qo'yilgan va ulardan Alloh yo'lda foydalanish vasiyat qilingan edi. Alloh azza va jalla olim, g'oziy, qori Uqba ibn Amr Juhaniyning yuzini munavvar aylasin. Unga islom va musulmonlar nomidan ulug' ajrlar musharraf etsin.